Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz, hurmatli bizni kuzatuvchilar. Sizlarni ko'rib turganimizdan g'oyat xursandmiz. Bugungi video roligimiz Andijon viloyati Shahrixon tumani O'rta Sharxon mahallasidan bo'ladi. Iqboljon akamlarning xonadonida hozirgi paytda arzon sotish bo'yicha chempion desak ham bo'ladi. 2024-yil 8-sentyabr hafta kuniga yakshanba. Dam olish kuni. Kuningizlar xayrli, barakatli, umrimizga, xonadonimizga, chorvamizga baraka tilagan holda biz video roliklarimizni boshlaymiz. Omale bu safar puli ham xuddi ana shu o'tgan safargi o'xshab pullari juda ham yengil. Baraka topadigan, butun umri, kelajagi, hayoti oldinda deymiz. Yoshlaridan, xudo xohlasa bu xonadonda hech kim norizo bo'lib ketmaydi. Ilohim uylarda buloq bo'lib ketsin. Mana shunaqa mollar ko'paysin, hammamizni lakni bosib kuzatishda davom etasiz. Endi bu yog'ini Iqboljon akamga so'z navbatini bersak-da, kurakchilarini yetalab turish yuvoshliklarini hammasini ko'rsatadi. Qani ketdik unaqada. Birgalashib sizlar bilan huzur qilaman. Assalomu alaykum. Iqboljon aka, yaxshimisiz? Tuzimisiz? Sizlar bilan charchamayapsizmi? Yo'q. Qayerdan olib keldingiz bunaqa chempion chiroyliklarini? Endi to'g'ri kelamizda beda bayalardan aka. Ha, joni sog' bo'lsin. Mana yoshlaridan. Ha, ha. Odam baraka topar. Baraka topsin, uyda buloq bo'lib ketsin aka. Bu mol nima? Havas qiladigan. Mana qarang. Mashinadan boshlaydi, menga o'ta yoqib qoldi mashinangiz aka. Bo'ldi mana. Mana Germanskiyda bolasi. Ha, ha. Endi chi chiqaryapti mana. Ko'rsataymi chini? Chini ko'rsating, buni ko'rib turib bittada bilgan biladi. Endi prosta ko'rsatib qo'ysak, xalq endi chiqyapti. Ikkita tishi. Ha. Ko'rdinglar, ikkita kurak tishi. Endi buni yuvoshliklariga. Yuvoshliklariga ham javob. Yuvoshliklariga, hamma yo'g'iga javob beraveramiz deyapti. Xudo xolasa birinchi qoringa xunajilligi uchun dumlarini, o'q tutaylarini qarang. Tek turadigandan deyin, oyog'ini ham ko'tarib qo'ymaydi. Ana, bo'ldi, zakonni Iqboljon aka. Orqalari ham 5 million, 40 millionga sigir olmaydi-da, buni jinday sabr qilsa tug'u beradi. Arzongina sigir bo'lib. Ana, 35 million keyin 40 million ashilarda bo'ladi-da. Ashilarda. Ashilarda bo'ladi, mana. 35 millionlik bizda ham bor, orqasi karobka bo'lib, pachka bo'lib yotganda. Ilohim buloq olsin. Umringizlarga, hammamizga, chorvamizga barakatlar. Ketdik endi mana undan boshlaylik. Bo'yni haqligini aytmadingiz. Yetalaganda aytaveraylik. Yetalaganda odamni eshitib mazza qilsin pullari bilan. Bu ham birinchisiga. Ha, ha. Bu ham endi chiqaryapti. Bismillahir rahmon. Hali o'sadigan davr hali oldinda ekan. Voy, bitta yoribdi. Endi bitta yoribdi. Bo'ldi, bo'ldi. Ko'rdingmi? Bo'ldi, bitta yoribdi. Bitta yoribdi. Hali o'ta bo'zay ekanda, hali o'sadigan davrda deb aytsak bo'laveradi. Bu ham yuvoshmani olasizga o'xshab qolar ekan. Yuvoshman. Qalta aytmaydi, deng. Chotani keri berib turadi mana. Mana. Ko'rsating. Ko'rsating. Mana qarang. Mana bo'lmasa. Mana. Yuvoshligini qarang. Bo'ldi. Ma'g'idan ham ag'ridan. Dalan farqi yo'q. Xudo xolasak mazza qiladigan. Mana qorachi chiroyli. Buni kuni yaqin shekilliga. U yaqin. Ashida ko'rinib bilinib turibdi. Mana qarang. Menda yeryor naqa tepadigan, ushadigan, yemaydigan mol bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Eshik bor. Ha, ha. Men buni orqamdan ko'kishini xolamayman. Buni ham tishini ko'rsataylik. Buni ham tishini ko'rsataylik. Ha, ko'rsataylik. Yetarashga bismillahir rahmonir rahim shahlari ham. 2 dona. 2 dona. Bo'ldimi? Bo'ldi. Buni ham yuvoshmi qol aka? Buni ham yuvoshman. Bitta ko'rsa, buni kuni yaqinroq chunki yelini ham qo'zg'ab qopdi ulardan ko'ra. Ko'rib Iqbol akamda samni gilamni yoshlari bo'ladi. Uyga borganda ham silab ko'radi. Keyin pul sanaydi. Keyin pul sanaydi. Ana bo'lmasa. Bo'lmasa sanamay qo'yaveradi. Ana sanamay qo'yaverasiz aka. Jiyanlar ham kelib istana qilaveradi Iqbol aka. Yosh bolalar ham ko'radi. Ana yosh bolalar ham kelib ko'rib mazza qilaveradi. Iqbol aka bitta nomerni ayting endi. 94. 94lik. 388 44-54 ga aloqaga chiqasiz. Telegram, WhatsAppingiz bor. Ha, dastlabkasi mana Iqbol aka hali kelishmadi siz bilan. Dastlabkasini endi kelishamiz. Telefon qilsa bo'ldi. Ha, mashina bor. Xudo xolasa. Kelishamiz, qilib beramiz. Xudo xolasa xursand bo'lib ketasiz. Lekin mana shu molam o'ta dahshat, chiroyligini qarang, gigant. Bo'lmay ko'ring. Yeching Iqbol aka, bir yurib mazza qilsin, ko'raversin. To'xta. Mana yurish turishlarini ham ko'raveringlar. Iqbol aka birinchisiga. Necha oyga beramiz bu yilning qus? Xonasi oyib kelgan. Ha, ha. Oyib kelgan. Ustoz 15 kun 20 kun ham do'st. Ha, 10 kun, 15 kun, 20 kun desak ham bo'ladi. Hali yilini solishda davom etadi. Xudo xolasa davomli bo'lsa.
Aka, bitta narxi ayting endi, siz arzonsiz. Kallalarini oling. Kallasini oling mana. Ha, molingizga vabshe chiroyli aka, gap yo'q, sifatiga gap yo'q. Pulni ham yengil qiling, olgan odam ota-onasiga rahmat deyversin. Baraka top. 3 yarim million kami bor. Ana bo'lmasa, bo'lar ekan. Mana qilib, sizdan o'rganish kerak ekan. 18-20 millionli emas. Yengil xo'jalik bor. Mana 13 yarim kami bor. Kam ulardi. Aloqaga chiqasiz. Telefon nomerlar 94 388 44 54. Telegram, WhatsApp bor. Manzil qayerda? Elyor aka desiz, Andijon viloyati, Shahrixon tumani, O'rta Sharxon mahallasi. Lekin mana bunisi ham o'ta dahshat ekanda. Bunaqalar hali yana ham o'sadi. O'siydigan davrda. Xudo xolasa maza qiladiganlar bormi? Layhni bosib do'stlar yuklash bo'y. Lekin molni go'zalini arzonini olib ketyapsiz. Ashuncha aytamanda Iqbol akamdan boshqasi bekor deb bemalol aytaveramiz. Otini kelib berib turadi, mos so'z keladi qani. Qunajim bo'lib turib, sigirdikidan katta so'z keladi. Hali soladi taydi. Ha, ko'rsaymas iloyi. Havas qildik. Aytilgan baho 13 yarim kami bor. Kami bor. Kami ularda xayriga Iqbol akam o'tib beradi. Endi mana shu yetimizchi. Buni ham bir yuvoshligini ko'rsatdi, bo'ldi qari. Balki orqasidan taylarni oldi. Ana bo'lmasa. O'z suvga tushib ketib qoldi. Aha. Shu taylar katta-katta ekan, ha? Qalampir tutaydi, shu bunaqa tutaymas ekan, bashmalda og'imizga keladigan. Mana mahdana. Farqi yo'q, deyma. Buni ham ashimi uyga borib ushab ko'rib, keyin pulini rachot qilamiz. Beraveradi. Ana bo'lmasa. Uni ajinlik uchun dumini ko'tarib olyapti. Xudo xolasa. Buni ham yetalaymiz. Ikkinchi molimiz. Iqboljon akamga aloqaga chiqib ko'rasiz, kimdir musofir. Iqbol aka, Rossiyadan telefon qilsa, sal orzoroq qilib, ana O'zbekistondan ko'ranglar, ha? 500 ming arzon sotaveradi. Ana O'zbekistondagilardan ko'ra 500 ming arzon sotaveradi. Chunki iyada qiynanib pul topishyapti. Bu yerda ham qiynanib topyapti-yu, chunki ular ota-onadan, bola-chaqadan uzoqroq. Ularni har doim hurmati baland bo'lgan. Iqbol aka, necha oylik? Bu 7 oyligi 6 oylikka olishyapti. Bir oy tushib berasiz. Ha, bir oy tushib berasiz. 7 oylik 6 oyligiga olaverasizlar, 3 oy sabr qilasizlar, bitta molinglar 2 to'p bo'ladi. O'zi ham boshqacha sigir bo'ladi-da, ko'zlarini qarang. O'zi ko'rinib turibdi, bo'yni qoralaridan, baqbaqlari ham tumshug'ini oldigacha oyoqlari istikyonti-ya. Maza qilib sigir qilaman dedi-ku. 3 oy sabr qilasizlar. 3 oygacha bu yana o'sadi, yana etli bo'lib et qo'yveradi. Iqboljon aka, narxini ayting endi 6 oylik bo'g'osiga aka. Ana uni zo'r narx aytdingiz. Buni ham bir qiziqishga, "Voy, maza qildi" deb olmaganlar ham laykni bosib maza qilsin, ko'raman maza qilsin. Olgan vaqtchi maza. 13 yarim beraversin. 13 yarim. Ana bo'lmasa, nima deysizlar? Bunga ham 13 yarim. Bugun Iqbol akam mana shu obunachilarimiz taraf bo'lib ketdi-yu. Iqbol aka, maza qilsa biz obunachilar maza qilsin. Ularni xunajinini ham bermaydi, qochmagan 13 yarim. Ana bo'lmasa. Men tushib beraman. Tushib beradi, Rossiyadagilar. Yana ham sizlarga osonroq qilib beradi. Endi mana molni danaga mang'iz ichidagi xudo xolasa. Zavatskoy to'qol variantidan, ha, to'qol variantidan olganda uyiga olmagan tushiga keladigan mol. Bola aka, molni qarang. Gazli ekan, ha, bola aka. O'ta gaz, oyoq qo'li ham o'ta uzun. Molni qarang. Turishini qarang, turishini o'ta chiroyli. Oyoqlarini ham qarang. Bu gigant bo'lib ketadi shu 40 million, 50 million aytilgan mollarni bollari, qarindosh urug'larida. Bu do'xol. 2 metr bo'lib ketadi. Iqbol aka, bu necha oylik aka? Bu 5 oylik. 5 oyga beraverasiz. 5 oyga beraverasiz. 5 oyga beraverasiz. Birinchi qoringa 5 oylik. 5 oylik toshini hamma yo'g'iga aytilyapti. Iqbol aka, olaveradi doktori. Ha, doktori bilan xohlasangiz keling, uyingizga borganda ham tekshirib olaverasiz. Yeb ichishi kamdan. Iqbol aka, narxini ayting. Bularni ham ularga o'sha yopishtirib ayting endi. Endi bizda anaqa 25 million 30 million narxi yo'q. 20 million kami bor ekan. 20 million kami bor. Kami. Ozgina olma, kami. Mollarni kami ozginadan, Elyor. Ha, shuning uchun pastroq aytyapti, to'g'rimi? Mana ozginadan o'tib beraman, Elyor dedi-ya. Pastroq aytyapti. Chunki narxlarda ham boshqalarga solishtirib onorni ham yeb tashayapti. Onorni ham yeb. Tikoni bo'lsa ham. Ha, telefon nomerlarini aytaman. 94lik 388 44 54 ga aloqaga chiqaverasiz. Telegram, WhatsApplar bor. Hamma yo'q savollari joyida. Hammaning yo'qshaydi. Hammasini ko'rsatib, yuvoshliklariga, kuraytishlarigacha qo'limizdan kelgancha yetalab ko'rsatdik.
video roligimiz yoqqan bo'lsa likeni bosib do'stlarga ulashib qo'ying. Iqbol akamdan boshqasi bekor desak ham bo'laveradi. Mollarni baraka topadi olgan odam, ha, ha. Yuvoshligi yuvosh, yedi kishi zo'r. Kelajagi bor. Kelajagi bor. Yosh narsalar, puli ham telefon qilsa eshigini tagiga olib borib beramiz. Darvozasi bo'lsa olib kirib ham berasiz. Ana baylab ham beramiz. Xullas yo'lam Iqbol akamdan olgan odam baraka topadi. Sizlarni pulinglardan. Yo'q, menga bo'lmayapti. Bo'lmasin, xudo xolasa, lekin mollaringiz gap yo'q, baraka topsin. Yomonini chiqarmaymiz, yaxshisini chiqaramiz. Yomoni u boshqa yoqlarga ketadi. To'ppa to'g'ri. Chunki bu akani butun dunyo ko'ryapti, taniyapti. Mana o'zingizlar ko'rib turasiz, yaxshi mol. O'zi ham aytibdi, sinab ko'rib bollari ushab ko'rgandan keyin pulsan edi deyapti. Qanchaga baraka bo'lsa, masalan 20 millionga baraka bo'lsa, uyingizga borib, tutaylarni ushab, shtir ashetda rachot qilaverasiz. Xudo xolasa. Bilan bo'lsa, sotamiz. Siz ham xursand bo'lib bergan puli kerak emas. Ana bo'ldi. Gap yo'q, qani ketdik. Unda Eliyorizda qolamiz. Eliyorizdan uzoqlashmaymiz. Sizlar bilan Eliyoriz bo'ldi va Iqbol akamlarning xonadonidan bo'ldi. Manzilimiz Andijon viloyati Shahrixon tumani O'rta Sharxon mahallasi. Telegram, WhatsApplar bor, telefon nomerlari. 94 388 48 54 54 ga aloqaga chiqib ko'rasizlar.